33 yoshli andijonlik Jasmina o'z jinsini o'zgartirgan va bu haqda erkin gapira boshlagan o'zbekistonlik birinchi transgenderdir. Jasmina andijondan Moskvaga kelganiga 13 yildan oshdi. Tungi klublarda raqqosa sifatida ishlay boshlagan Jasmina ayol bo'lish orzusida 8 ta operatsiyani boshdan kechirgan va bunga jami 12 million rubldan ziyod mablag' sarflagan. Jasmina o'zi kabi jinsini o'zgartirmoqchi bo'lgan yigit-qizlar, geylar, transvestitlar muammolari to'g'risida ozodlikka so'zlab berdi. 10 ta odam bo'lsa, bittasiga tushuntirib aytib bersangiz, tushunib qolishi mumkin. A 9 tasi baribir tushunmaydi hech qachon. Nimaga bo'ldi? Voy, o'g'il bolachi bo'lib yashab uylanib ketsa bo'lardi, deb tushunishmaydi baribir. Это разговор всегда будет. Я не для этого интервью давала, а для того, чтобы odamlar tushunishni boshlarmikin, opalarim eshitib qolib, menga может быть o'zlari telefon qilib qolib gaplashishni boshlarmikin degan ma'noda intervyu berdim. Men haligi O'zbekistonda yurib, men ham qiz bo'lib bo'lmoqchiman. Mana ko'rdim, operatsiya qildiraman deganlar tushunsin, bu oson ish emas, deb intervyu beryapman. O'ylardimda qiyinchiliklarga qanaqa qiyinchiliklar duch kelardingiz? Masalan, hayotda qiyin bu biror qiyinchiliklarga olib kelganmi? Конечно, maktabda вот бывает же физкультура. В физкультуре все мальчики там занимались футбол ойнарды, хамма баскетбол ойнарды. Мен ойна алмастым, уялардым. Футболкам көтеріліп кетсе, қоным ашылып кетмасын деп. Кейін халиге немесе болады, хаммасы ечініп киінсе, мен оларды алды ке оқшап, оларға оқшап, ечініп киін алмастым, уялардым. И чомылғаны барсаям, балалар билан чомылғаны барсак, мен күтіп отырардым. Қачан чомылы болышса, мен кейін чомыламан деп, или ечінмастан чомылардым. Киімларым ечінмастан. И мактапта ям, фақат қызлар билан o'tirgim kelardi, потому что bolalar bilan hamma o'ynagani nimada chiqib ketsa men o'yna olmasdim bolalar bilan. Erkak bo'lish va ayol bo'lish qaysi biri osonroq deb o'ylaysiz? Ayol bo'lish qiyin, i qimmat, qiyin, u juda qimmat. Hisoblab bera olasizmi? Nimaga ketadi asosan? Men o'zimga 12 million ishlatdim. И я напереди еще столько и расходы. Джудаям каммат, и джудаям, не надо себе было, халиге операция кал, мне 8 наркоз на оттам, 8 мата наркоз, то я 8 раз операцию делала. Барбар мужской организм, да, соч, все это не сразу. Сразу калдрал мисс бунар саларда. Постепенно, бір, o 5 yil 6 yil garmon ichganingizdan keyin boshlanishi mumkin bunkin o'zgarish. До этого терпеть издевательство людей. Россия, Россия dedi-ku, Rossiyada ham u sizdan kulishadi. Ko'chaga chiqsangiz soqolingiz mana shunday ko'rinib tursa, tonalka surkab chiqsangiz kuladi-yu baribir. Kelayotganlar o'yinni haligi O'zbekistonda juda ko'pda, ko'p. Даже Сквер degan joyi bor Toshkentda. U yerda juda ko'p besoqolbozlar deydimi? O'zbekchasiga besoqoz bozlar ko'p. Pul topish uchun yoshlar har doim obrashatsa qiladi Moskvaga. Moskvada hozir o'zbekistonlik haligi fohishalarni boshliqlari ko'payib ketishgan. Moskvada deylik 1 milliontada transseksuallar. 1 milliontadan bir yarmidan juda ko'prog'i o'zbekistonliklar. Juda ham ko'p. Biz O'zbekistondan juda ham ko'p. Andijondan har bitta viloyatdan bir 50 tadan deylik. Nima ishlar bilan shug'ullanadi ular? Fohishabozlik qilishadi. Asosiy qismi. Isključительно. Boshqa ishga olishmaydi ularni. Именно ashu ishga deb kelishadi Moskvaga. Именно bilishib, bu yerda ko'pchilik juda ko'p sutenyor degan paydo bo'lgan. Ularga biletini olib beradi. Biletini olib berib, bu yoqqa kelgandan keyin operatsiyasini to'laydi. Keyin qarzga botirib ishlab o'tirishadi. Hozir bu professiyada juda katta pul topishyapti. Ota-onasiga kafeda ishlayapman deydi-da, katta-katta pul. Bir haftada, mana hisoblang, bir haftada bitta transseksualka domoy отправляет 5000 dollarov. Transseksuallar pulni asosan qayerga ishlatadi? Nimaga ishlatadi? 100% transseksualkalar o'zbekistonlik bo'lsa, 80% ashu sintetический narkotikka ishlatadi topgan pulini. Bilaman, 1 grammi 1800 so'm bo'lsa, bir kunga bir 5 gram bitta odamga ketadi. И har doim to klubga borsak, biror joyga borsak, обязательно ko'raman, как бешеные люди, как будто под чем-то даже не улыбаются, күлмейді ham, да? Сізге қарап, салам десеңіз, "Ой, опа!" деп қалтырап жүгіріп кетеді. Обязательно вот
O'zbekistonda ko'rsa odamlar, bolalariga obязательно telefon qilsin, потому что juda ham ko'p 20 yashar, 18 yashar bolalar kelishib, kelgan kunidan boshlayapti narkotik chekishni. Kelgan kunidan. Alkogol to'g'risida